Gördün mü? Assalomu alaykum, hurmatli ma'lumotchilar. Bugun 30-dekabr 2025-yil Avtoshopdan yana bir savdomiz do'stlar. İlk kuni istoriya qo'yib o'tdik bu mashinamizda. 2015-yilda ishlab chiqargan 56 ming probeg, halol kres 100% родной. 2015 Yevropa ise Gentra mashinamiz oldu. Mexanika korobka, ekonomizer, bakoverlar, jinolar, podogretchiga hamma joy. Mashinamiz pakadayna propandaydi. Oqshom o'zimizda mana bular Prododan, Jalayirdan yangi boy ko'ramiz kelgan ekan. Yakalari bilan kelib, bir qator ko'rib ketdik bu mashinani. Bugun xudo xolasa pullarni taxlab keldi. Dollar ekan, ha? Ishtirdatib so'm etib keldi. Savdolar bereket. Yangi boy tabriklayman jo'lar. Hayırlı devletli mashin bo'lib fazla yıllar o'zine qo'shib ko'p joylardan qolursa kesilib o'rgan. Mashina qaladingizlarmi? Xudodan rozimisan. Hozir istaklarning bormi? Sizlar bilan kelaverasizlar. Kelishilgan narxlarni berdi. Rahmat. Kesilib aka. Shuncha aytadi-ku. 1000 odam ko'radi, bir odam oladi deb. Bu mashinada dim ko'p odam qo'ydi. Lekin bari pul sanag'anlik hisob, xudo xolasa nasibasi bulardan ekan. Bereket. 95 million so'mga naq pul berdi yana. Xudo xolasa o'zimizni prolar ketdi. Ko'rasiz avtoshop gullarda xizmatda. Yangi boy. Mo'maylar xudo xolasa podarka va yangi yilda. Xayrni ko'ringlar. Ko'rasiz xizmatda. Xudo xolasa